Polağa hemmimiz amırak. Bazı tordaşlarımızmış polo yesem beşim ağrıydı dep polo istimal qilmaydigan ahvollar bor. Bu ailede etken polo bilen oshxonada da etken polo o'xshamaydi. Bir taldan yurak besib qo'yinglar, inkas rayonning qo'l belgisini vatib qo'yinglar, meni qo'shilmaganlar qo'shilib, tövendeki mazmundan foydalansanglar bo'ladi. Ama şu oshxonada polo esse, ama şu zig'i yig'ida etib qilish nisbati nayt yuqori. Zig'i yig'ida etgandeki bu poloninki issiqlik miqdori ishib ketadi. Polo yegan vaqtimizda ozroq sovuq say yeymiz yoki ba'zi vaqtlarda yemaymiz. Şu sebepten beshimiz og'riydi. Oilada polo etib iste'mol qilsak, zarang yig'ida yoki chigit yig'ida yoki zaytun yig'ida etib iste'mol qilsak bo'ladi. Ya'ni shu go'sh polo iste'mol qilgan vaqtimizda sovuq say qilib qo'yib, xungan, jusay, azroq lobo, palak, basay, kallaksay, mushlarni xamsay qilib qo'yib, poloni iste'mol qilsak qat'iy ziyon qilmaydi. Oilada qo'llanib ko'rib baqsangiz.